Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari, e'tiboringiz markazida futbol vaqti kanali. Qadrli futbol muxlislari, qani menga aytingchi, agar siz futbol ko'rayotgan paytingizda uchrashuvni boshqarib borayotgan hakam birgina futbolchining o'ziga bir emas, ikki emas, uch marotaba sariq kartochka ko'rsatganini ko'rganmisiz, ko'rmagansiz? Chunki bilamizki, futbolimizda ikkita sariq kartochka olgan futbolchi qizil kartochka olib maydonni tark etadi. Yoki bo'lmasam qaysidir hakam o'z oyog'i bilan gol urib, qaysidir jamoani chempionlikdan mahrum qilganini ham ko'rganmisiz? Menimcha ko'rmagansiz. Keling, bugun mana shular haqida, ya'ni hakamlar sodir etgan eng dahshatli xatolar va hakamlar bilan sodir bo'lgan eng qiziqarli voqealar haqida sizlarga videoni havola qilsak. Videoyimiz juda ham qiziq, shuning uchun ekranga yaqinroq joylashib oling. Biz videoni boshlaymiz. Qadrli futbol muxlislari, o'tgan videoyimizdagi sirli futbolchi futbol tarixida yaxshigina iz qoldirgan David Beckham edi. Juda ham ko'pchilik futbol muxlislarimiz mana shu futbolchining ismini to'g'ri javob berishdi, lekin aynan mana shu 6 ta ishtirokchimiz eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob berishdi. Agarda sizning ham kommentariyalaringiz bizning videolarimizdan joy olishini xohlasangiz, mana shu sirli futbolchini aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, karyerasiga qarab mana shu sirli futbolchining ismini eng birinchilardan bo'lib to'g'ri javob bering va keyingi videoda aynan sizning kommentariyangiz joy olishi mumkin. Bir futbolchiga 3 marta sariq kartochka ko'rsatgan hakam. Bilasizmi, 2006-yilgi jahon chempionatida angliyalik futbol hakami Graham Paul futbol tarixida hech qaysi hakam yo'l qo'ymagan xatoga yo'l qo'ydi. Bunday xatoni Graham Paulgacha va Graham Pauldan keyin ham hech qaysi hakam yo'l qo'ymagan. Bilmasangiz, bilib oling, 2006-yilgi jahon chempionati o'yinlarida Xorvatiya hamda Avstraliya jamoalari to'qnash kelgan o'yinda Graham Paul o'sha tarixiy xatoga yo'l qo'ygan. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, xorvatiyalik futbolchi Shimunichga birinchi bo'lib 64-chi daqiqada sariq kartochka ko'rsatadi, keyin esa 90-chi daqiqada yana bir sariq kartochka ko'rsatadi va keyin uning orqasidan qizil kartochka ko'rsatish o'rniga futbolchiga hech narsa ko'rsatmaydi. Futbolchi esa indamasdan o'yinini davom ettiraveradi va qo'yibsizki, oradan 4 daqiqa o'tgandan so'ng 94-chi daqiqada 3-chi sariq kartochkani ko'rsatadi va o'shanda esiga tushadiki, ikkita sariq kartochkadan so'ng qizil kartochka ko'rsatishligini va darhol futbolchiga qizil kartochka ko'rsatib, futbolchini maydondan chiqarib yuboradi. O'yin tugagandan so'ng hakam o'zini nima deb oqlagan, bunisini bilmaymiz, lekin bu fakt shunday iboratki, mana shu hakam, ya'ni Graham Paul bir futbolchiga, ya'ni xorvatiyalik futbolchi Shimunichga 3 marotaba sariq kartochka ko'rsatgan. Mast holda o'yinni boshqargan hakam. Bilasizmi, hattoki futbol tarixida mana shunday holatlar ham bo'lgan. 2008-yilda Belarusiya chempionatida aynan mana shunday holat aniqlangan. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, belarusiyalik hakam Sergey Shimolik Belarusiya milliy chempionatining bir o'yinini mast holatda boshqargan. Hamma ko'rib turgan kadrlaringiz haqiqiy hayotdan olingan videolar va Shimolikov kamida 300 gram aroq ichgan holda, ya'ni yaxshigina mast bo'lgan holda o'yinni boshqargan. Lekin uning o'yinni to'xtash arafasida mana shunday holatga kelib qolgan, ya'ni o'zini boshqara olmaydigan holatga kelib qolganini ko'rgan futbol ekspertlari o'yinni to'xtatishga va hakamni maydondan olib chiqib ketishga majbur bo'lishgan. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda, hakam o'yinning oxirigacha boshqargan va o'yin tugagandan so'ng mana shunday holatga kelib qolgan deyishadi va boshqalar esa boshqacha gapirishadi. Nima bo'lgan taqdirda ham bir narsa faktki, Sergey Shumolnikov mana shu o'yin tugagandan so'ng alkogolga test topshiradi va uning qonida alkogol borligi va u kamida 300 gram aroq ichgani aniqlangan. Tasavvur qilyapsizmi? Mast holda avtomobilni boshqargan haydovchilarni bilardik, lekin mast holatda, yana mana shunday kayfi oshib qolgan holatda o'yinni boshqargan hakamlarni biz birinchi marta ko'rib turibmiz. Gol urib bir jamoani chempionlikdan mahrum qilgan hakam. Bilasizmi, 1986-yilda Turkiya chempionatida juda ham qiziqarli voqea sodir bo'ladi. To'g'ri, futbol tarixida gol urgan hakamlar juda ko'p, lekin goli bilan qaysidir jamoani chempionlikdan mahrum qilgan hakam bu faqatgina Turkiya chempionatida qayd etilgan. Xullas, Akchay ismli hakam o'zi kutilmagan holatda Beşiktaş jamoasi darvozasiga gol urib qo'yadi va natijada uning
ming goli Beşiktaş jamoasini mag'lubiyatga uchrashiga sabab bo'ladi va hakamning goli tufayli aynan Beşiktaş jamoasi ochkolarini yo'qotadi va yakunda Turkiya chempionligidan mahrum bo'ladi. Aynan o'sha o'yin, ya'ni Akçay hakamlik qilgan o'yin eng oxirgi o'yin bo'lgan va hal qiluvchi o'yinning biri bo'lgan. Shuning uchun ham, ya'ni Akçay'ning urgan goli uchun ham Beşiktaş chempionlikdan mahrum bo'ladi va ikkinchi o'ringa loyiq topiladi. Mana shu o'yin tugagandan so'ng Beşiktaş Turkiya futbol federatsiyasiga murojaat qiladi va chempionlikni tiklashni so'raydi, lekin ularning murojaatnomasi inobatga olinmaydi va Akçay futbol tarixida gol urib jamoani chempionlikdan mahrum qilgan yagona hakam. Meksikalik Oscar ismli hakam esa golni qaytarib qolgan. Ko'rib turganingizdek, meksikalik futbolchi bo'sh qolgan darvozaga to'pni yo'naltirayotgan bir paytda to'p to'ppa-to'g'ri darvozaga borayotgan edi, lekin Oscarning oyoqlariga tekkan holda maydon tashqarisiga chiqib ketdi va hakam buni inobatga oldi. Ya'ni hammasi to'g'ri va ana endi raqib jamoa futbolchilari to'pni o'yinga kiritsin. Gol haqida esa unuting deya raqib futbolchilarini tinchlantirdi. Ming ular harakat qilib jahl qilishmasin, baribir hakam o'z qarorini o'zgartirmadi va futbol tarixida raqib jamoa darvozasini goldan saqlab qolgan yaxshigina darvozabon yoki himoyachi hakamga aylandi. Hakamga sariq kartochka ko'rsatgan futbolchi. Bilasizmi, angliyalik futbolchi Paul Gascoigne hakamga sariq kartochka ko'rsatgan kam sonli futbolchilardan biri. Hammasi shunday bo'lgan. Hakam tasodifan sariq kartochkani tushirib qoldiradi va maydonda sariq kartochkani topib olgan Paul Gascoigne hakam bilan hazillashmoqchi bo'ladi va unga sariq kartochkani qaytarib berayotgan paytida avvalgi sariq kartochkani hakamga ko'rsatadi va hakamning sariq kartochkasini qaytarib beradi. Bu holat esa hakamga yoqmaydi shekilli, Paul Gascoigne'ning o'ziga ham sariq kartochkani ko'rsatdi. Bu safar esa haqiqiy sariq kartochka edi. Mana shunaqa qiziqarli holatlar ham bo'lgan futbol tarixida. Hakamni o'pmoqchi bo'lgani uchun sariq kartochka olgan futbolchi. Bilasizmi, Braziliya chempionatida harakat qilgan Kleberson ismli futbolchi raqib futbolchisini qo'pollik ishlatgan holda to'xtatib qoladi va hakamning oldiga borib qandaydir jazoni yengillashtirmoqchi bo'ladimi yoki boshqa sabab bo'ladimi, hakamni o'pmoqchi bo'ladi. Bu harakatlari uchun esa hakam unga sariq kartochka ko'rsatadi va erkakmi, erkak bo'lib yashab o'tishni menimcha uning qulog'iga pichirlab qo'yadi. Nima ham derdik, hakam haqiqiy erkakning ishini qilgan, chunki o'g'il bolani o'g'il bola o'pishi bu judayam noto'g'ri ish. Qadrli futbol muxlislari, o'ylaymizki tanlangan mavzu va video sizlarga manzur bo'ldi. Videodagi sizni eng hayron qoldirgan holatlar haqida kommentariyalarda yozib qoldirishni unutmang. Futbol vaqtida qoling, ishoning siz futbol haqidagi eng yaxshi kanaldasiz. Xayr, salomat bo'ling.